Men Afg'onistonda meni hocam tarjimonlik etdilar. 8 yil Kobulda, NATO'da, Nazmoma'da tarjimonlik etdim men edim. Sonra Kobulda kunda intori bo'ldi, kamp ala oldi, ichida qoldi bu odamlar. Aytdilarki, qaysi kun bir xatar ustimga keladi, sizlarni olib ketay dedilar. Turkiya keldi, pasaportli keldi buraya, qochoq kelganimiz yo'q. Keldi, o'ltirdi, yerim bilan uy tutdi, joy tutdi. Aytdi-ku, ma ikkovuz ishlaymiz, bittavuz kun taxsit uydamiz, bittavuz kiro. 18 oy bizda bilan qoldilar, 18 oyda o'ldilar shu yerda. Ishlaydilar, barq yedilar, ketdilar. Mani Shirin deydim, orqamdan bordilar, shundoq xo'jang barq oldi, o'ldi. Keldim, ko'rdim, dafn etdim, o'ltirdim, 3-4 kun uyda o'ltirdim. O'ltirdim, kironi berolmadim, suv pulini berolmadim, barq pulini berolmadim. Bachala kichik, kattasi 11 yoshda. Ketaman. Ona? Ketaman. Sonra kelasizmi? Kelasiz, bir setkini. Gruplarni ichirgini. Barqqa suv qo'ygan zotlar qolmasin uyda. Aynan mana yaxshi kun ko'ramiz deb keldik, peshonamizda bunda yomon kun bor ekan, bilmavkan bunda kun borligini. 5,5 ming qarz bilan qoldim. Qo'limda asnodlarim ham bor, hamma qog'ozlarim ham bor. Qaysi do'konlardan olaman, olib boraman, ko'rkazaman. Ammo shu qarzimdan hanuz ham mani 1600, 1700 qarzim bor. Oyda 1200 kira beraman. Ammo mana shunda siqinchilikman ham, ranjlikman ham, yoqsizlikman ham o'tadi kunimiz. Ba'zi oqshomlar yemak yetsam bachalarimga, ba'zi oqshomlar yetolmayman, tuxum pishirib beraman, choy qo'yib beraman, shakar choy qilib beraman. Afg'onistonga ketay desam, ish yo'q edi, bu yerda har qanday bo'lsa o'zim ishlayman, o'zim yediraman, bachalarim ta'limni yetishtiraman dedim. Ammo otasi shunday yaxshi qaramona uni bo'layotdi, avlodlarimni shunday qilaman dedim. Bir yilda Afg'onistonga yetib, bir tane eshigiga qo'ymayman dedim, bir tane eshigi yetim saqlamayman dedim. O'zim jonim boricha ishlayman dedim, avlodlarim katta bo'lgandan sonra bu siqintlarni dedim rohatini ko'rarman dedim. Shipillan bachalarim ikkitasi peshinda maktabga ketadilar, o'g'lim kirasha ketadi, 1 yildan beri idora qildik shunday qilib. Bunda bitta kelganing uyimni ta'mirlaydi desa ketaman, bacham yotib qolganda quplab ketaman, bo'lmasa biramsa ham qo'yib ketaman, shunday qilib idora qilib o'tiraman. Men bularni yetishtirmay, uyga qo'yay, bacha boqtiray desam, hammasi maktabda birinchi bachalarim loyiq. Ammo Turkiyani davlatda man ko'p xo'shman. Bachalarim ya yetim maosh dedi bu yerda. Yo bo'lmasa mana dedi baladiyadan yeyecek, ichecek gönderadi. Alloh rozi bo'lsin turk millatlaridan, turk davlatlaridan. Man cho'q mamnunman, xo'shman. Turkiyada, Afg'onistonda bizni shayblarimizda bo'yla kun yo'q. Ketmoq istamayman. Mani otam onam qarz qolgan. Afg'onistonda yosh odamlar ish yo'q. Mardim darba dar, xok basar, o'qib bilmaydi, o'qiyarlar qandoq. Qandoq bo'lsa yig'larman, siqtlarman, bachalarimni yetishtirarman, xudo o'ldirmasa. Shu avlodlarimni xohlaymanki, o'qittirsam, yetishtirsam, otasiday bir qaramonon tuzatsam deb umidimda bor. Demaymanki, avlodlarim o'g'ri bo'lsin, zot bo'lsin demayman, avlodlarim yetishsin. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Mani erim ko'p bir yaxshi odam edilar. Shunda bir odam edilarki, men hech mamnunman. Chunki uni ishdan ham men bilan uy joyli yetdi. Menga bir yomon qaramadi, yomon gapirmadi, muddam meni faqat avlodiday ko'rdi. Buni kuygisi o'sha uchun chidayolmayman, buni yodimdan chiqara olmayman hech vaqt. Ammo endi otasini o'lganlar 1,5 yil bo'ladi. 2 joyda ishlayman. Biri haftasini boruv, juma ertasi pozor boqichi xotinga boraman, boshchonni yuvaman, uyini poklayman, qozonini qo'yaman, yemakini qo'yaman. Hafta sonlari bo'lsa hayotxonada ishlayman, o'rtajilik etaman. Og'irlik qiladi, yiqilaman, doktorga ketiradilar, serum o'tkaraman. Zot davo iloj qo'llanaman, yana hafta dellanaman, yana ishga chiqaman. Ishga chiqmasam kunim o'tmaydi. Men har yakka o'zimni uraman, shular uchun jonimni uraman, kishilar bir o'qisin. Birisi yo'q, har nimaki qismatida bo'lsa, ma'lum bo'lsa, doktor bo'lsa, injener bo'lsa, u o'z foydalari. Men bir onaman, bir shu qo'limdan kelgan xizmatimni aytaman avlodlarim uchun.